Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Qashqadaryoda erkaklar eshaklarni vahshiylarcha kaltakladi. Rossiya rasmiylari Zelenskiyni o'ldirmoqchimi? Norboyeva davlat pulini havoga sovurishda qaysi hududlar peshqadamligini aytdi. O'zgidrometer shoshilinch axborot bilan chiqdi. Moskvadagi ommaviy mushtlashuvda qatnashgan 85 nafar o'zbekistonlik hibsga olindi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Norboyeva davlat pulini havoga sovurishda qaysi hududlar peshqadamligini aytdi. So'nggi 3 yilda O'zbekistonda davlat xaridlaridagi qonun buzilishi holatlari natijasida davlat manfaatlariga 121.2 milliard so'mlik zarar yetkazilgan. Bu haqda 5 aprel kuni bo'lib o'tgan korrupsiyaga qarshi kurashish milliy kengashi majlisida kengash raisi Tanzila Norboyeva ma'lum qildi. Qayd etilishicha, 2018-2021 yillarda davlat xaridlari sohasidagi qonun buzilishi holatlari bilan bog'liq 283 ta jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, ularning asosiy qismi Sirdaryo viloyati, Toshkent shahri, Farg'ona va Navoiy viloyatlari hissasiga to'g'ri kelgan. Qonun buzilishi holatlari yuzasidan 272 ta jinoyat ishi ochilib, 508 nafar shaxs javobgarlikka tortilgan. Shuningdek, aniqlangan qonun buzilishi holatlari yuzasidan qo'zg'atilgan jinoyat ishlari natijasida davlat manfaatlariga 121.2 milliard so'mlik zarar yetkazilgan. Ta'kidlanishicha, davlat xaridlari sohasini korrupsiyasiz sohaga aylantirish bo'yicha 2022 yilda qabul qilingan yo'l xaritasida belgilangan vazifalarning 30% bajarilmaganligi aniqlangan. Vladimir Jirinovskiy vafot etdi. 6 aprel kuni Rossiya Liberal-Demokratik partiyasi raisi 75 yoshli Vladimir Jirinovskiy vafot etdi. Bu haqda Rossiya Davlat Dumasi spikeri Vyacheslav Volodin Interfax'ga ma'lum qildi. Ma'lumot uchun, joriy yilning 25 mart kuni ham Jirinovskiy vafot etgani haqida xabarlar tarqalgandi, biroq keyinroq siyosatchining o'limi tasdig'ini topmadi. Eslatib o'tamiz, Vladimir Jirinovskiy joriy yilning 2 fevral kuni koronavirusning omikron shtammi bilan kasallangandi. Oradan biroz vaqt o'tib, uning sun'iy nafas olish apparatiga ulangan va tibbiy koma holatiga tushirilgani aytildi. Ommaviy axborot vositalari ma'lumotlariga ko'ra, siyosatchi o'pkasining 70% zarar ko'rgan, biroq keyinchalik uning ahvoli yaxshilangan. Qayd etish kerakki, oxirgi marta Jirinovskiyning ahvoli yaxshilangani, u ko'rsatmalar berishni boshlagani aytilgandi. Vladimir Jirinovskiy sobiq sovet davlatlariga aloqador turli xil tutruqsiz provokatsion fikrlar bildirish bilan odamlarga yaxshi tanish. Ko'plab ekspertlar uni Kremlning og'zi deb hisoblaydi. So'nggi bor u Qozog'istonda yanvar oyida yuz bergan tartibsizliklar SSR tarkibida bo'lgan barcha respublikalarda sodir bo'lishini aytgandi. Qashqadaryoda erkaklar eshaklarni vahshiylarcha kaltakladi. Ijtimoiy tarmoqlarda bir necha erkaklar eshaklarning bosh va bo'yniga tayoq bilan urayotgani aks etgan video tarqaldi. Shuningdek, Mehr va oqibat hayvonlarni himoya qilish jamiyati ham Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida hayvonlarga nisbatan shafqatsizlik holatlari haqida xabar kelib tushgan haqida ma'lum qildi. Qayd etilishicha, erkaklar eshaklarni voyaga yetmagan bolaning ko'z o'ngida ayovsiz kaltaklagan. Mehr va oqibat hayvonlarni himoya qilish jamiyati Ichki ishlar vazirligiga ushbu harakatlarni sodir etgan shaxslarni topib, qonun doirasida jazolashni so'ragan. Aytish joizki, hayvonlarga nisbatan vahshiylarcha munosabatda bo'lish holatlari tez-tez kuzatiladi. Xususan, joriy yilning fevral oyida erkaklar qo'shnisining iti va mushuklarini pnevmatik qurol yordamida otgandi. Rossiya rasmiylari Zelenskiyni o'ldirmoqchimi? Peskov Kremlning maqsadini aytdi. Rossiya rasmiylari snayperlari nishoni Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyga qaratilganmi? Rossiya Federatsiyasi prezidentining matbuot kotibi Dmitriy Peskov Rossiya rasmiylari Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyni o'ldirmoqchi ekanligi haqidagi xabarlarni to'g'ri emas deb atadi. Janob Peskovning so'zlariga ko'ra, Rossiya tomoni Ukraina prezidentining muzokaralarda ilgari surilgan shartlariga rozi bo'lishidan manfaatdor. Peskov Fransiyaning LCI telekanaliga bergan intervyusida Rossiya rasmiylari Vladimir Zelenskiyni o'ldirish rejalari haqidagi savolga javoban "Yo'q, bu to'g'ri emas" deb javob berdi. U Ukraina prezidenti va biz uning Rossiya delegatsiyasi unga aniq ma'lum qilgan Rossiya Federatsiyasi shartlariga rozi bo'lishdan manfaatdormiz. Muzokaralar orqali biz harbiy amaliyotga chek qo'ymoqchimiz, dedi Dmitriy Peskov. Ukraina prezidenti devoni rahbari maslahatchisi Mikhail Podolyakning so'zlariga ko'ra, Vladimir Zelenskiyni 10 ortiq marta o'ldirishga urinishlar bo'lgan. Hozirda Rossiya va Ukraina o'rtasidagi muzokaralar video formatda davom etmoqda. So'nggi yuzma-yuz muzokaralar 29 mart kuni Istanbulda bo'lib o'tdi. Ulardan keyin Rossiya delegatsiyasi rahbari Vladimir Medinskiy Kiyev bir qator masalalarga realistroq yondashganligini aytdi. NATO tashqi ishlar vazirlari Ukrainadagi vaziyatni muhokama qildi. NATO a'zo davlatlar tashqi ishlar vazirliklari rahbarlari Bryusselda Ukrainadagi vaziyatni muhokama qildi. 2 kunlik muhokamalar 6 aprel kuni kechqurun NATO shtab-kvartirasida tugadi. Yig'ilishning ochilishida NATO bosh kotibi Yens Stoltenberg va AQSh davlat kotibi Entoni Blinken so'zga chiqdi. Uchrashuv yakunida diplomatiya rahbarlari kechki ovqatga yig'ilishdi. Alyans bosh kotibi
yakshanba kuni Ukraina bo'yicha bo'lajak yig'ilish haqida ma'lum qildi. Solsenbergning aytishicha, vazirlar Ukrainaga kimyoviy va biologik hujum tahdidiga qarshi yordam, himoya vositalari, tankga qarshi qurollar, havo mudofaa tizimlari va boshqa jihozlar yetkazib berishni muhokama qildi. Uchrashuvga Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kulobe, shuningdek Avstriya, Finlandiya, Gruziya, Yaponiya, Janubiy Koreya, Yangi Zelandiya va Shvetsiya tashqi ishlar vazirlari ham taklif etilgan. NATO bosh kotibining ta'kidlashicha, vazirlar Rossiyaning agressiv harakatlari oqibatlarini muhokama qildilar va Moskva bilan kelajakdagi munosabatlarni ko'rib chiqdilar. O'zgidrometer shoshilinch axborot bilan chiqdi. Joriy yilning 8-11 aprel kunlari O'zbekistonning ba'zi joylarida shamol kuchayishi, ayrim joylarda chang to'zonlar ko'tarilishi mumkin. Bu haqda gidrometeorologiya xizmati markazi ma'lum qildi. Unga ko'ra, 8 aprelda Qoraqalpog'iston Respublikasi va respublikaning cho'l hududlarida shamol tezligi 17-22 metr sekundgacha kuchayadi. Ba'zi joylarda 23-25 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. 9 aprel kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm, Jizzax viloyatlarida va respublikaning cho'l hududlarida shamol tezligi 17-22 metr sekundgacha kuchayadi. 10 aprel Xorazm, Buxoro, Navoiy viloyatlarida shamol tezligi 17-22 metr sekundgacha kuchayadi. 11 aprelda respublika bo'yicha ba'zi joylarda shamol tezligi 17-22 metr sekundgacha kuchayadi. Buxoro, Navoiy, Jizzax, Surxondaryo viloyatlarida 25-28 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Moskvadagi ommaviy mushtlashuvda qatnashgan 85 nafar o'zbekistonlik hibsga olindi. Moskvada o'zbekistonlik va tojikistonlik migrantlar o'rtasida ommaviy mushtlashuv yuz bergani to'g'risida xabar berilgandi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining ma'lum qilishicha, holat yuzasidan agentlikning Moskva shahridagi vakolatxonasi elchixona bilan birgalikda o'rganish ishlarini boshlagan. Dastlabki o'rganish natijasida ma'lum bo'lishicha, 2022 yilning 1 aprel kuni korxonada ishlovchi ikki xodim o'rtasida o'zaro kelishmovchilik oqibatida mushtlashuv yuz bergan va keyinchalik mushtlashuvga ikki tomondan ham ishchilar aralashib ketgan. Ish beruvchi vakillar tomonidan taqdim etilgan ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi vaqtda 41 nafar tojikistonlik va 85 nafar o'zbekistonlik mehnat migrantlari hibsga olingan. Ularning 20 nafariga nisbatan deportatsiya qilish chorasi qo'llanilishi kutilmoqda. Shu bilan birga, Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining Moskva shahridagi vakolatxonasi elchixona bilan birgalikda vakolatli tashkilotlar orqali mazkur masalani ijobiy hal etish choralarini ko'rmoqda. Shu o'rinda Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi xorijda vaqtincha mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan yurtdoshlarimizdan ushbu davlat qonunlariga rioya qilishni, nizoli vaziyatlarga aralashmaslikni, muammoli yoki nizoli vaziyatlarda vakolatli organlar hamda mamlakatning ushbu davlatdagi diplomatik idoralariga murojaat qilishni so'raydi, deyiladi xabarda.